Andijonda bir g'alatiroq odam bor, Rustamjon degan bola bor. G'alatiligi itimlarni shu avtorskiy pravosini olib olgan. Qayerda yetim bo'lsa, olib oladi. Keyin bu kishining ta'siri boshqa yoqqa ham ta'sir qilib ketib qolib, yil ustidan yuqqan bizga. Bu Andijonda bir g'alatiroq odam bor, Rustamjon degan domla bor. G'alatiligi shu Andijon bo'yicha yetimlarni shu avtorskiy pravosini olib olgan. Qayerda yetim bo'lsa, olib oladi. Keyin bu kishining ta'siri boshqa yoqqa ham ta'sir qilib ketib qolib, yetimlar haqidagi tashabbus guruhi Mehr Toshkent ham shularni virusidan yuqqan bizga. Shu g'alatilik bizga ham yuqqan. Bizdan ham ba'zi g'alat gaplar chiqib qolsa xafa bo'lmaysiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Endi bir kog'oz gapiring sizlar endi. Bu katta telefonga nima o'tamikan gapim desangiz? Endi o'ta oladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar yaxshimisizlar? Domlam mehmonlar Andijonga. Sizlar ham kelinglar. Bu joyda xabarlaringiz bor, ajoyib ishlar. Men nafaqat yetim bolalar haqidagi ishlardan bu yerda masjid tashabbusi ham lol qoladigan bir narsa, domla, ajoyib narsa aytishgan bular. Bu katta joy emas. Lekin yigitlar shunaqa tashabbus qilganki, mehnatini o'zimiz qilamiz degan. Men bitta ishga qoyil qolganman. Domlam yigitlarga ham topshiriq qilganlar. Ayollarga alohida topshiriq bor. Hamma oiladan erkak kishilar hasharga navbatma-navbat chiqadi. Ayollarning vazifasi uylarda xatmi Qur'on qilib erini haqqiga duo qiladi. Shu narsani ko'rganmiz boshqa. Alloh tavfiq bersin. O'shanchun ham shu darajada katta xizmat bo'layotgan bo'lsa kerak. Erkaklarni bu yerda xizmatlari, mehnatlaridan tashqari ayollarda xatmi Qur'onlari va duolari bo'layotgani uchun shuncha yetim bolalarning duolari, xizmatlari